Bitta Indoneziyada o'qiydigan tanishim bilan gaplashdim-da, o'qishini ta'riflab berdi. Haligi talablarini eshitib, yaxshi ham Rossiyada o'qigan ekanman dedim. Mana qo'ylikka moyilligi yo'q, hali nohaqlikka chidab tura olmaydigan xarakterim bilan men Indoneziyada o'qisam, 1,5 soatda o'qishdan haydalib ketardim ekan. Metrkam rishon bo'lib, nafas olishni ham pulli qilib qo'yishardi ekan menga, ishonsanglar. Chunki ularda forma majburiy ekanda, bizda farqi yo'q. Sovqotmasang, tursida kelib o'qib ket, bolam, deydi. O'rislar bolam deyishni o'rganishib olgan. Endi mana qaranglarda, u mana har bitta universitetda, bilasan, 30, 35, 40 yoshli нормальный ustozlar bo'ladi, keyin bam, bitta 200 ga kirgan ustoz bo'ladi, bilasizmi? Yosh sizlardan ko'ra Stalinga yaqinroq. Xuddi shu ustoz, ular medinistda o'qigani uchun oq xalatda kelishi majburiy ekanda, oq xalatda kelmasa, darsga kirgizmaydi ekan. Kallani qarang, to'g'ri fikrlashini. Xirurg operatsiyadan chiqdi. Nimaga bemorni o'ldirib qo'ydingiz desa, o'sha darsga oq xalatda bormaganim uchun deydi-yu, to'g'rimi? Mingtadan 3000 ta holatda shunaqa bo'lib chiqadi-yu. Lekin mingtadan bitta ham holat kelib chiqmaydi. Shu oq xalatda bormagani uchun, darsga kirgizmagani uchun o'ldirib qo'ydim demaydi-yu.